ajralish haqidagi uch film ayriliq nadir va siminning ayrilishi filmi ssenariy muallifi va rejissor asgar farhadi nadir kamtar hech kimga ozor bermaydigan yaxshi inson bo'lishiga qaramay ayoli simin undan ajralishni istaydi chunki simin xorijga chiqib ketish tarafdori nadirning esa alsgeymer bilan kasallangan otasi bor juda ziddiyatli vaziyat shundaymi ushbu filmdagi ilk dialogda shunday gaplar bor u sening o'g'ling ekanligingni baribir eslolmaydiku deydi simin ammo u mening otam ekanligini unutmaganmanku deb javob beradi nadir rejissyor ushbu film haqida shunday deydi men tomoshabinlar fikr yuritishlarini istayman va bu fursatni ularga beraman bu kabi filmlar odamlarni o'ylashga va o'rganishga yo'naltiradi muhtasham dialoglar tarang vaziyatlar va və ziddiyatli sahnalarga boy film hatto shunday bir sahnasini suratga olar ekan ya'ni nadir otasini cho'miltirar ekan kamera orqasini ham syomka qilayotgan jamoa operator rejissyor bu vaziyatga bardoshlari yetmay hammasi birgalikda yig'lab yuborishadi krammer krammerga qarshi ssenariy muallifi va rejissyor robert benton tasavvur qiling siz o'z karyerangizni qurish uchun tinmay mehnat qilasiz tinmay ishlaysiz va bir kuni uyga kelsangiz xotiningiz sizni tashlab ketibdi bir o'g'lingizni ham hech bir sababsiz ted ayoli joanna tashlab ketgandan so'ng oilaviy hayotning yuki ya'ni bolaga qarash mas'uliyatini o'z bo'yniga oladi oilani faqat ta'minotchisi bo'lgan ted shu vaqtgacha pul va karyeradan boshqa narsa haqida o'ylab ko'rmagan ammo bu vaziyat uni farzandi bilan o'rtasidagi ipni yanayam mustahkam qilib bog'laydi ammo o'n besh oydan keyin esa joanna paydo bo'lib onalik hislari uyg'ongani va bolani unga berishini talab qiladi ted esa albatta unga rad javobini beradi shunday qilib krammer krammerga qarshi e sudlashuv boshlanadi sudda kim yutadi kim bolaga ega chiqadi bu haqda bilish uchun ushbu filmni albatta tomosha qiling sevgisiz ssenariy mualliflari Alek negin va andrey zvyaginsev Rejissor andrey zvyaginsev ruslarning qanday chirkin yashash tarzini ko'rmoqchi bo'lsangiz ushbu filmni ko'ring hali ajrashmay turib boshqalar bilan munosabatga kirishgan er xotin bir birini ko'rishga ko'zi otishga o'qi yo'q oiladagi yolg'iz farzandini uydagi bir buyumdek ko'rishadi onaga lyuks hayot qimmatbaho mashina va boy er kerak bola emas otaga e'tibor va mehr kerak unga ham bola unchalik muhim emas bilamizki rossiya sovuq mamlakat rejissyor nima qilgan undagi qahramonlarni ham bir biriga sovuq munosabatda hech kimda bir biriga zarra qadar sevgi muhabbatni payqamaysiz buni ko'rsatib bergan rejissyor sevgisiz shu qadar sevgisizki farzandlari alyosha yo'qolganiga ikki kun bo'lsa ham hech kim payqamagan politsiya ham ko'ngillilar ham bolani topa olmaydi chunki uni rejissyor va senarist o'z fikriga o'z fikrlariga yashirib tashlashgan ushbu film ruslarning sevgisizligi ushbu film rossiyaning sevgisizligidir master andrey zyaginsev rossiyaning bir joyda turib yugurayotganini muhtasham tarzda ko'rsatib bergan film albatta tomosha qiling ko'rishguncha xayr